Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi amma ba'd. Assalamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Teala'ya çeksiz hamdü sanalarımız bulsun. Sizi bizni yana şunday bir ulug günge salamet yetkazdı. İbadetige hem layık taptı. Mescid sarı kadem bastırdı. Bu biz üçün juda katta bir nimet. Çünkü atrofingizga qarasangiz bunu qanchalik nimet ekanligini his qilasiz. Yonimizdagi birga ishlab turgan hamkasbimiz hali bu yerga kirmadi. Yonimizda yashab turgan qo'shnimiz hali bu yerga kela olmayapti. Bizdan bir necha yosh katta odamlar bu yerga kira olmayapti. Alloh taolo bergan ulug' bir ne'mati mana shu iymon ne'mati bilan birga ibodatga ham loyiq qilishligi juda ham bir ajoyib ulug' ne'mat. Kimdir o'tganki jumada kela olmagan bo'lsa bugun keldi yoki kimdir o'tganki jumada keluvdi bugun bir sabab bilan kela olmay qoldi, bu ham Alloh taolodan. Bugünkü başlangıç günü, mana bugünkü cuma gününü Allah Teala barchamizga hayırlı kılsın ve berekatli kılsın. Bugünkü günde kıladigan ibadetlerimiz, aynı mana cuma namazı, şu bilan birga so'ngida kıladigan dualarımızı Allah Teala özü dergahide kabul eylesin. Allah Subhanahu ve Teala kelamıda şimdi merhamet kıladı ki, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمُ. Mana shu oyati kalimada Alloh taolo aytadiki, darhaqiqat biz odam farzandlarini aziz va mukarram qildik va ularni quruqlikda ham, dengizda ham, ot ulovi kemalarga mindirib qo'ydik hamda ularga pok narsalardan rizq qilib berdik. Ularni o'zimiz yaratgan ko'p jonzotlardan afzal qilib qo'ydik deb bayon qiladi. Haqiqatan dunyodagi mahluqotlarni orasida mahluqot deganda Alloh yaratgan har bir narsani mahluqot deyiladi. U jonli bo'lsin, u jonsiz bo'lsin, hayvonot bo'lsin, nabotot bo'lsin, jamodot bo'lsin, hammasi Alloh yaratgan mahluqot. Shularning orasida eng ulug'i, eng afzali kim bu? Albatta inson. İnsonda demek Alloh taolo mana shunday mukarram qilib yaratganligini Qur'onda bayon qildi. Endi inson nima bilan mukarram bo'ladi? İmon bilan mukarram bo'ladi. İmoni bo'lmasa agar u insonda qadri bo'lmaydi. Biz ana shu eng mukarram insonlarda toifasida ekanmiz. İmonliklarning toifasida ekanmiz. Bunga ham shukr qilishimiz kerak bo'ladi. Bizning o'tmishimizga, tariximizga nazar soladigan bo'lsak, bizning ajdodlarimiz ilmda eng yetuk odamlar bo'lgan. Kashfiyotlarda avval asli bizning yurtimizdan chiqqan edi. Hozirgi dunyodagi yetuk davlatlar foydalanayotgan juda ko'p kashfiyotlarning asli o'zagi bizning yurtimizdan, bizning ajdodlarimiz topgan kashfiyotlar edi. Musulmonlar ilm fan sohasida juda yetuk bo'lgan. Buni tarix kitoblarida to'liq va batafsil bayon qilingan. Alloh taolo yaxshi amallarda musobaqalashlik haqida bayon qiladi. Fastabiqul khayrot aynama takunu ya'ti bikumullohu jami'a innalloha ala kulli shay'in qodir. Bas xayrli ishlarda o'zib ketinglar, musobaqa qilinglar. Qayerda bo'lmangiz, Alloh hammangizni mahshargohga keltiradi. Albatta Alloh har narsaga qodirdir deydi. Yaxshi ishlarda musobaqalashing, biringizdan ikkingiz o'zib ketish harakatida bo'ling degan narsani Alloh bizga ta'lim beryapti. Yaxshi amallarni ko'proq qilishlikka targ'ib bo'lyapti. Yaxshi amallar nima edi? Namoz, roza, xayr-saxovat, sadaqot, birovlarga qo'ldan kelgan yaxshiliklarni qilishlik mana bu yaxshi amallar. Shularda o'zib keting. Birov qancha qildi, siz undan ko'proq qiling. Albatta xolisona qiling. Riyo bilan emas, minnat bilan emas, xolisona qiling. Ana o'shanga Alloh bizni targ'ib qiladi. Bu yaxshi amallarni yaxshi bajarishlik uchun albatta ilm kerak bo'ladi. Ilm bilan qilingan yaxshi amallarni mukofoti ko'proq bo'ladi. Chunki ilm bilan qilingan yaxshi amal mukammal qilinadi. Oddiy bir namozda aytaylik, o'sha namozni o'zini ilmini bilib o'qigan odam mukammal o'qiydi. Bilmay o'qigandan ko'ra.
Yoki ro'zani tutgan odam uni ilmini bilib tutsa to'liq tutadi. Buzib qo'ymaydi, ochib yormaydi. Xuddi har bir narsani o'zini ilmi bilan bajarganda mukammal bo'lgan singari yaxshi amallarni qilishlikni ham o'zini o'rganib, yo'l-yo'rig'i bilan qiladigan bo'lsa, inshaalloh ulug' ajrlarning egasi bo'ladi. Yuqorida aytganimizdek, bizni ajdodlarimiz, musulmonlar dunyoga ko'p sohada yetakchi bo'lganligi haqida mana bu joyda keltiradilarki, vatandoshimiz Muhammad al-Xorazmiy haqida aytadilar. Bu kishining ixtilosi sharofat bilan hozirgi kunda eng katta zamonaviy texnologiyalar ishlatilyapti. O'sha al-Xorazmiyning al-Jabr va al-Muqobala degan kitoblari, o'sha fanlariga asoslangan holatda hozir biz tilimizdagi algebra degan narsa kashf qilindi. O'sha odam 0 raqamini kashf qilganligidan hozir butun hisob-kitob qilyapti. U kompyuter ham 0 siz ishlay olmaydi. Telefonlar hamma narsa mana shu raqamlarga bog'liq ekanmi? Bu narsalarni aslida kashf qilgan odam, demak, bizni ajdodlarimizdan bo'lgan al-Xorazmiy hisoblanar ekan. Qolaversa bundan 1000 yil oldin deyiladi. 1000 yil oldin bo'lsa 10-11 asrga to'g'ri keladi. Hozir 20 asr bo'lsa, demak 10-11 asrga to'g'ri keladi. O'sha paytda yashab o'tgan musulmon ulamolardan birlarini aytadi. Abul Qosim Zahroviy dorini mana insonlarda davolash ishlatiladigan dorilarni insonlarni tomiridan berishlik foydasi yaxshi ekanligini kashf qilgan ekan. Hozir mana eng yaxshi foyda beradigan narsa o'sha insonlarga ukol qilganda muskulidan emas, balki o'sha tomiridan qilingan ukol yaxshi natija berganligini hozir mana foydalanyapti hamma. Mana bu kashfiyotlarni demak siz bizni ajdodlarimiz, vatandoshlarimiz qilgan mana shuni. Qarang, o 1000 yil oldin o'sha dori darmonlarni insondan tomirdan yuborilsa, uni ta'siri tez va samarali bo'lishini tajriba orqali kashf qilib bergan. Va o'sha insonni, o'sha Abul Qosim Zahroviyni Andalusiyada eng buyuk jarroh deb atashgan. Zamonaviy xirurgiyaning otasi deb, birinchi stomatolog deb ta'riflashgan. Hozirgacha shu odamni e'tirof etishadi. Bizning ajdodlarimiz bo'lgan shu kishi. Yana bir musulmon olim haqida aytiladi. Abbos ibn Firnas ko'rishni to'g'rilash uchun linzalar tayyorlagan. Bemorlarga ko'zoynakni kashf qilgan ham shu bo'lgan ekanda mana. Hozir butun dunyo foydalanyapti. Ko'zoynaklarni. Odamlarning ko'zi xarlashganda ko'zoynaklar bilan ko'rishni yaqinlashtirib, tinglashtiradigan narsani kashf qilgan odam ham musulmon olim bo'lgan ekan mana. Undan tashqari insonlarni havoda uchishligini ham kashf qilgan odamda aytadilar. Bu anovi Da Vinci'lardan 600 yil oldin nemis injeneri Otto Lilienthal'ni undan 1000 yil oldin deyiladi. Bizning bobolarimiz buni kashf qilgan. O'sha qanot yasab uchishlikni harakatini musulmonlar qilgan. Lekin keyinchalik foydalanishlikka ular ilg'or bo'lib ketdi. Fransiyalik bir tarixchi olim Gustav Le Bon degan odam islom dinini Yevropada tarqatishligini shunday deb aytgan ekan. Musulmonlarni bag'ri kenglikdan tashqari olijanoblik odatlari ham ajralib turardi. Ularning qonunlariga ko'ra zaiflarga shafqat qilish, mag'lubga nisbatan marhamatli bo'lish, berilgan so'zga sodiq turish odatlari bor edi. Ushbu go'zal odatlari musulmonlardan boshqalar keyinroq musulmonni qabul qildilar, islomni qabul qildilar. Va o'sha odatlarni boshqalar ham keyin odatlandirdilar. Musulmonlarning mazkur qonun va odatlari odamlar qalbiga dindan ko'ra ko'proq ta'sir ko'rsatdi. Bular esa Yevropada musulmonlar tufayli tarqalgan edi deyiladi. Bag'ri kenglik, shunga o'xshagan bir olijanob ishlarni Yevropalilar musulmonlarga o'rgangan deydi. Tozalik, boshqa hamma narsani ham aslida islomdan o'rganishgan. Islomdan o'rgan deb e'tirof qilish olmaydi. Lekin surishtirib ko'rilsa, asli islomdan olgan juda ko'p narsalari bor. Bizning ajdodlarimiz shunaqa bir ilmlik va ilmda kashfiyotda dunyoga ko'p narsa qoldirgan odamlar bo'lgan. Tibbiyot sohasida Ibn Sino, hozirgacha o'sha meditsina degan so'z Ibn Sinodan olingan deyishadi. Hozirgacha Ibn Sino'da yozgan kitoblari asarlardan foydalanib kelinadi.
Sizler birodarlaringizni oldilariga borganingizda liboslaringizni güzel qiling. Egarlaringizni chiroyli qilingiz. Hattoki odamlar orasida go'yoki yuzdagi hol kabi bo'lingiz. Albatta Alloh taolo fahish so'zlashdi va fahish ishlarni yaxshi ko'rmaydi deydi. Musulmon odam shunaqa go'zal bo'lsin ekanda, qilayotgan ishi go'zal bo'lsin, gapirayotgan so'zi go'zal bo'lsin, ko'rinishi go'zal bo'lsin. Xuddi yuzdagi hol singari shunday ko'rinib tursin. Tashqaridagi odam sizni islomga da'vat qilmasidan oldin musulmonni yaxshi ko'rib tursin. Tashqaridagi musulmon bo'lmagan odam sizni ko'rinishingizdan sizni yoqtirib tursin. Sizni so'zlashingizdan, muomalangizdan sizni yoqtirib tursin. Islomga da'vat o'zi so'z bilan emas, mana bu ko'rinish muomala bilan yaxshiroq ta'sir qiladi deyiladi. Atrofingizdagi qo'shningiz yoki qarindoshingiz yoki oshningizga "Oy, yaxshi yo'lga yur" demasdan oldin shunga loyiq bo'lib qoling-a, sizni ko'rsin, o'zi sizga ergashadi. Musulmon odam xuddi shunday bo'ladi, chunki payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam innama bu'istu li utammima makarimal axloq deb o'zi haqida aytdilar. Men go'zal axloqlarni kamoliga yetkazish uchun payg'ambar qilib yuborilganman dedilar. Rasulullohdan bizga o'rnak bor. Rasululloh juda bir odob, axloq Qur'onda qanday bo'lish kerak shunday bo'lgan zot. Rasulullohning xulqini so'ralganda Oysha onamiz Rasulullohning xulqi Qur'on deganlar. Biz shunaqa bo'la olmayapmiz. Musulmon sifatida musulmonlik xulqi bilan xulqlana olmayapmiz. Musulmon bo'lib turib qilayotgan ishlarimizdan anov g'ayri dinlar kulyapti. Musulmonni qilgan ishidan. Musulmon bo'lib turib musulmondaqa yashay olmayapmiz, musulmondaqa muomala qila olmayapmiz. Haqiqiy xulq musulmonda islomiy xulq bo'lganda insonda iymoni mukammallashib boradi. Mana bu Indoneziya degan davlat bor. 200 milliondan ko'p aholisi. Deyarli 90% dan ortig'i musulmon. 200 milliondan ortiq musulmon yashaydi deganida endi u yerda. O'sha davlatni musulmon bo'lishligida bitta savdogarni go'zal xulqi ta'sir qilgan deyiladi tarixda. O'sha Indoneziyaga bir musulmon savdogar borib dedi. Matolar, narsalar sotar ekanda ko'p qo'ymas ekan narxni. Bo'lmasa u yerda yo'qib qolsa ham qimmatga sotmas ekanda. O'zi doimgi narx. Qancha qo'ysa shuncha ko'tarasa ham, lekin bular qimmat qilmasdan o'sha doimgi narx savdo qilar ekan. Odamlarga shunaqa go'zal muomala qilar ekan. Shunaqa bir insof bilan, diyonat bilan savdo qilar ekan. Kam topsam-da halol, pokiza bo'lsin deb shunaqa savdo qiladigan bir savdogar o'sha Indoneziyaga borgan ekan deyiladi. Bir kuni dedi, ishga sal kechroq chiqibdi do'konga o'sha odam savdogar. Shunda uni sotuvchisi narsalarni qimmatga sotib qo'yibdi. Kelib surishtirsa, ancha qimmat sotib qo'yibdi. Qaysi mato sotding desa, mana mato sotdim deb ko'rsatibdi. Qanchadan sotding desa, bunchadan sotdim deb aytibdi. Shunda qarangki, 5 aqchalik narsani 10 aqchadan sotgan, 2 barobar qimmat sotib qo'ygan, sotish kerak bo'lgan narsa 2 barobar qimmat sotgan. Shunda haligi savdogar sotuvchiga aytgan ekanki, o'sha odamni haqqi bizga o'tib ketib qoldi. Uni ko'rsang taniysanmi debdi. Ha, taniyman. Topib chaqirib olib ket debdi. Istab topib haligi odamni olib kelibdi-da, haligi odamga ortiqcha olgan pulini qaytarib beribdi, qarang. Yana nima debdi? Biz sizni haqqingizga xiyonat qilib qo'ydik. Bizdan rozi bo'ling degan so'zda aytib qo'yibdi. Pulini ham qaytargan, yana qo'shimchasiga bizdan rozi bo'ling degan so'zda aytgan. Bu odam endi ko'chaga chiqib ketgan kimga bo'lsa maqtanarmishda, mana u kelgan musulmon savdogar menga shunday bir ish qildi. Sotuvchi qimmat sotib qo'ygan narsani qaytarib, pulimni ochchasini berib, yana mendan rozi bo'ling deb so'radi degan gap shovshuv shaharga tarqab ketibdi. Hamma bir-biriga qiziqib, bu qanaqa odam ekan-a, bu kim ekan-a, nimaga bunaqa bo'ldi ekan, hech kim buna demasdi deb qiziqib. Hatto bu gap deydi saroydagi podshoga ham yetib boribdi. Podsho o'sha odamni keyin chaqirtiribdi. Haligi odam podsho buni chaqirtirib, qirol
sizde bir münasebet gördük biz halkımız. Hiç bir adam bunu kılmayken bizde. Başka devletten sağda gerekirken bunu kılmayken de. Sizde bir acayip işler görüşüp de, acayip bir muameleni bilişti. Dese hali adam ben Müslüman ben dedi. Bize dinimiz bizi şunu örgütken. Bir oğlunu hakikaten hazır kılıçta örgütken. Bir oğlu malını nahak işten korkamız biz. Men bilmem ben satı uçum şunu hakkı genelken ben özür soradım. Ben onlar razılık soradım. Degen de hali kral bu İslam dinini ne degen özür dedi. İştime geldi onlar. Kegen İslam dini hakkında batafsıl malumat bergenlikin kral özü kızıkıp Müslüman bugünlükken. Başlanış şu bugünlükken karın. Hazır dünyadaki en Müslümanlar yaşayan ahalisi köp bugün devlet işte bir tanesi İndonezya. O'sha davlatda musulmon bo'lishiga bitta odamning xulqi o'zi ta'sir qilgan ekan da. Bizning xulqimiz ham shunaqa bo'lsin. Musulmon bo'lib turib ko'chada birovga kun bermasak, birov bilmay bizni haqorat qilsa kechira olmasak, yo sal yo'l bermay o'tib ketib qolsa orqasidan quvib yetib borib urushsak, bu musulmon ish emas bu. Lekin shunaqa bo'lib yashayapmiz biz hozir. Aka bilan uka teskari yashayapti, bilyapmiz bularni. Arzimagan otadan qolgan bitta narsani tilashadi. Tamom, teskari. Aka ukadan kechgan, yo tog'a jiyandan kechgan, shuna qadar aziz musulmon. Hatto hajiga borib kelgan, umriga borib kelgan odam shu ishlar bor. Qanaqa musulmon u? Xulqimiz go'zal bo'lmasa, islomimiz mukammal bo'lmaydi bilib olaylik. Islomda musulmonlikda mukammallik xulq bilan bo'ladi. Qachon sizning xulqingiz mukammal bo'ladi? Ana o'shanda musulmonligingiz mukammal bo'ladi bilib qo'ying. 5 vaqt namoz o'qib, 5 marta umra hajga borib kelsam bo'ldi, men hamiyot 5 qilib qo'ydim demang. Xulqingiz go'zal bo'lsin. Odob axloqingiz musulmonga loyiq bo'lsin. O'shanda Xudodan yaxshilik kuting. Abdulloh ibn Muborak avliyozod bu kishi. Abdulloh ibn Muborak aytadilar. Dinni deyarlik 3dan 2 qismi, qarang. Dinni 3dan 2 qismi odob degan ekanlar. Dinde to'liq bir narsa desak, shuning 3dan 2 qismi odob ekan, qolgani bu ibodatlar ekan. Hakim zotlardan biri aytgan ekan. Kim sizdan axloq jihatidan ustun bo'lsa, demak u din jihatidan sizdan ustun degan ekan-da. Chunki din bu axloqdir degan ekan. Men dindorman deb uzun ko'ylakni kiyib, choponni kiyib, sallani kiyib, tasbihat qo'lgichab yurib dindorman demang. Agar axloqingiz zo'r bo'lmasa, muomala chiroyli bo'lmasa siz yaxshi emassiz. Axloq bilan, odob bilan inson dini o'lchanadi. Muomalangiz go'zal bo'lmaguncha islomingiz go'zal bo'lmaydi. Al-kalimatul hikmatul dallatul mu'min fa haysu wajadaha fa huwa ahaq biha. Hikmatli gap, ya'ni foydali so'z mu'min odamni yo'qotgan narsasi hisoblanadi. Qayerda topsa olsin uni. Bitta yaxshi gapni, bitta ahmadan siz ham olavering. Yosh boladan siz ham foydali gapni oling. O'shanda sizda baraka bo'ladi. O'shanda ilmi ziyoda bo'ladi. Ha, bu gapirdi demang. Arablarda bir maqoli bor. La tandur man qola bal undur ma qola. Sen kim gapirayotganligiga emas, nimani gapirayotganligiga qara degan. Kim gapirsa ham gapiga qarang, yaxshi gap bo'lsa oling, yomon gap bo'lsa tashlang. O'shanda siz o'nglanasiz. Mana shu narsalarga o'nglamaganimizcha bizda islom, iymon mukammal bo'lmar ekan. Alloh hammamizni iymonimizni, islomimizni mukammal qilsin. Odob axloqimizni islomga muvofiq qilsin ilohim. Yana bugun bir Ramazon sharif yaqinlashayotganlik munosabatidan qisqagina Ramazon haqida ham ma'lumot bermoqchi edim. Ramazon oyiga juda yaqin qoldi. Deyarli 10 kuncha yoki 10 kundan ham qolmadi. Ramazon sharif kelyapti. Bu 12 oyni sultoni deyiladi. 12 oyda eng ulug'i hisoblanadi. Bu xayr-i sahovat oyi. Bu oy eng ulug' ibodat roza tutiladi. Alloh taolo Ramazon rozasini men uchun qilinadigan ibodat, uni ajrini mendan boshqa birov bilmaydi deb maqtagan. Ramazonni rozasi eng ulug' ibodat sanaladi. Chunki uni birov bilmaydi-da. Masalan 100 ta odam o'tirgan bo'lsa, kim roza emas, hech kim bilmaydi-yu. Xolis Xudo uchun qilinadigan ibodatlardan birida bu. Shunaqa bir ulug' ibodat. Ramazonda avvalgi 10 kuni rahmat, ikkinchi 10 kuni mag'firat, uchinchi 10 kuni do'zaxdan ozod bo'lish 10 kunligi deb ta'riflanadi. Ramazonda bitta farz amaliga 70 ta farz amalni savob beriladi.
Şunun için boylar Ramazan'da zakat beradi. Nima uchun o'zi boshqa payt bersa ham bo'ladi. O'sha zakotini 70 marta shunaqa zakot bergandagi savob oladi-da. Boshqa amal ham shu. Bitta farz amaliga 70 ta o'sha farzni bajargandagi savob oladigan oy. Nafil amallarga farzni savob beriladigan shunaqa ulug' oy bo'ladi. Bu oy Qur'on oyi hisoblanadi. Qur'on o'qiladi. Bilgan odam Qur'on o'qish kerak ko'proq. Masjidlarda hatm Qur'on bo'ladi, hatm ro'yxatga qatnashish kerak bo'ladi. Bu Ramazon shunaqa oy. Sababi an Abdullah ibn Amr anna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam as-siyam wal Qur'an yashfa'ani lil abd yawm al-qiyama. Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis bor. Rasululloh aytadilar: Qur'on bilan roza qiyomatda bandani shafoat qiladi. Yaqulu as-siyam ay rob mana'tuhu at-ta'am wash-shahwa. Roza kelib aytar ekan qiyomat: "Ey Allohim, ey Robbim, men mana bu bandani Ramazonda taomdan, shahvatdan to'sganman. U meni deb Ramazonda taomlanmadi, yemadi, ichmadi, och qolsa ham chidadi, shahvatini tiydi. Menga izn ber, men buni shafoat qilay" deb keladi. Va yaqulul Qur'on, keyin orqasidan Qur'on kelar ekan: "Mana'tuhu nawmu bil-layli. Ey Allohim, men buni kechasi uyqudan to'sdim. Meni eshitaman deb Hatmi Qur'onda qatnashaman deb uxlamadi, bedor bo'ldi, kam uxladi. Menga izn ber, men buni shafoat qilay" der ekan. Shunda qola fayushafa'on. Ikkalasiga Alloh izn berar ekan, qarang. Qur'on o'sha Hatmi Qur'onda qatnashib, Hatmi Qur'on o'qigan, eshitganlarga shafoat qilar ekan. Ramazon o'sha Ramazonni odob, hurmat, e'tiboriga qaraganlarda, ro'zani tutganlarda shafoat qilar ekan. Ramazon kelishini musulmon odam sog'inib kutish kerak-da. Ramazon kelyapti, xursand bo'lish kerak. Uni hurmatini saqlash kerak. Uni hurmatini saqlash roza tutish bilan bo'ladi. Qo'ldan kelsa yaxshi amal qilish bilan bo'ladi. Gunohlardan tiyilish bilan bo'ladi. Agarcha roza tutolmagan odam bo'lsa ham, ko'chada ovqatlanmang, ey birodar. Ko'chada taomlanmang, boshqa ro'zadorlarga ozor berasiz, ko'rsatib yemang. Ro'zani hurmatini saqlang. Ramazonda agar uzringiz bordir, kasalingiz bordir, lekin shuni ham ehtiyotini qilingki, ko'chada sizni birov bilmasin, ko'rmasin. Yana bir narsa bor. Savdogarlarga iltimosimiz bor. Narx navoni ko'paytirmang, qimmatlatmang. Odamlar bezor bo'lib qolgan. Ramazon kelyapti-ku, narx ko'tarildi. Oziq-ovqatlar, go'sht, yog', guruch ko'tarilib ketadi. Odamlar ehtiyoji ortadi-da, oladigan odam ko'payadi, narx ko'tarib yuborasizlar. Bo'lmaydi, shuni qilmaylik. Balki qo'lingizdan kelsa, aliga nima deydi? Aksiya deydimi? Shunaqa arzonlatib yuboring. Odamlar Ramazonni kutsin. Ramazon kelyapti, narsa arzon bo'ladi deb havas qilib turishsin. Sizni ehsoningiz bo'ladi shu. Ramazonga hurmatingiz bo'ladi. Shoyat Alloh sizni gunohingizni kechirib yuborsa. Alloh sizni kasbingizga, savdingizga barakot bersa. Qiyomatda shu Ramazonni hurmat qilganingiz shafoatiga loyiq qilsa inshaalloh. Shunday bo'lsinki, odamlar bolasi kiyma bering desa, yo velosipedda bering desa, bolam to'xta, Ramazon kelyapti, yaqinda Ramazon bo'ladi. Savdogarlar Ramazonda arzon qo'radi, o'shinda beraman deb kutsin. Bolalar ham kutsin Ramazonda. Ramazon kelsa narsa beradi otam deb xursand bo'lib tursin. Shunaqa qila olsak, biz Ramazonni hurmat qila olgan bo'lamiz. O'zimizni o'ylab, bugun ko'proq daromad qilaman, bugun ko'p savdo bo'ladi demaylik. Boshqalarni o'ylaylik. Ana o'shanda Alloh bizga ko'p yaxshilikni ato qiladi. Ramazonda joyiga hurmatini qo'ygan bo'lamiz. Ana o'shanda inshaalloh Alloh taolo bizga ko'p yaxshilik va mukofotlar beradi. Bu demak, bizlarni shu kelayotgan Ramazonda qiladigan amallarimiz qancha ko'p bo'lsa, ertaga qiyomatda Allohning huzurida shunaqa ko'p ulug' mukofotga ega bo'lamiz. Ramazon kelsa-yu, Ramazondan beparvo chiqsa, Ramazondan bir foydalanib qolmasa, o'sha odamning holiga voy bo'lsin deyilgan. Bu hadisda to'liqroqni aytadigan bo'lsak, qaysi bir bandani otasi, onasi bo'lsa-yu, o'sha ota-onasining tiriklik paytida ularni xizmatini qilib, rozi qilib olmagan bo'lsa, o'sha bolani burni yirgish qalsin degan Rasululloh. Qaysiki inson Ramazonga salomat yetsa-yu, Ramazonni hurmatini joyi qo'ymasdan, Ramazonni o'zini tutmasdan o'tkazib yorgan bo'lsa, Ramazondan gunohlardan poklanish qolmagan bo'lsa, o'shini ham burni yirgish qalsin degan. Uchinchisida aytganki, qaysiki insonlarning oldida mening ismim zikr qilinsa, menga bir marotaba salovat aytolmasa, uni ham burni yirgish qalsin degan. Bizga bugungi taalluqli joyi shu Ramazon haqida. Ramazon kelyapti azizlar. Ramazon keladi, ketadi, o'tib ketadi.
sanoqli kun, boshda 1 kun bo'ldi, 2 kun bo'ldi, 10 kun bo'ldi emas, keyin 15 kundan keyin 10 kun qoldi, 5 kun qoldi tugab qoladi. Xatmi Qur'on ham shunaqa. Muftiy hazratimiz tashabbuslari bilan 27 kunlik bo'lyapti. Juda yengil bu. O 3 kunlik, 5 kunligida ham qatnashganmiz. 4 soat, 5 soat o'qilar edi. 2 soat ketmay o'qilyapti. Xudo uchun ixlos bilan turing. Xudo qalbingizdagi maqsadga erishtirsin. Qiyomatda o'sha Qur'on shafoatiga loyiq qilsin. Alloh taolo hammamizni Ramazonga yetkazsin. Duo qilaylik. Amin. Ya Rabbim, bu aytilgan masalaga amal qilgan holatda xulqimizni, odobimizni go'zal qilmoqlikni nasib aylagin. Kelayotgan Ramazonga chiroyli kirib borib, Ramazondan gunohlarimizdan poklanib, ko'p yaxshi amallar bilan chiqmoqlikni Alloh hammamizga nasib aylagin. Bizga ixlos va muhabbat bergin, bir rahmatiki, ya arhamar rohim.